aytasın. Uziz marojniz yaxshi emassizmi? Do'stlar, sizlarga-chi tarkibini ko'rsataman deb hozir. Просто ularni marojniylarida yaqin olib keling kadrni bizning hozir video uzun bo'lib ketadi YouTube'ga. Dasi agar siz bugun menga bolajonlarga qarab turishga yordam bersangiz, bugunni o'zida men norini tugataman. Nima deysiz? Bunaqa fikrga. Sizga 5 kun beraman, bemalol. Sog' bo'lsangiz bo'ldi. Nega xotin? Bulardan shuvaralar tuttaylayman. Shuvara qachon qildi, adasi? 5 yil oldin. Shuvada unda ana nima edi? Milliy taomlardagi chiqdim. Nimadir qilish vobshe qiyindir chunki men ikkita bilan o'sh jinnim chiqib ketyapti to'g'risini aytsam. Azizlarim, men bugun xudo xolasa go'sh, ot go'shini qaynashga solib qo'ydim. Sho'rvasini tayyorlab olman va mana sizlar guvoh sizlar. Svidetel hali xayolimda aylanib yotibdi. Xo'sh, guvoh sizlar. Dadasi, agar siz bugun menga bolajonlarga qarab turishga yordam bersangiz, bugunni o'zida men norini tugataman. Nima deysiz? Bunaqa fikrga. Sizga 5 kun beraman, bemalol. Langizam. Ya'ni langizam deganda nima edi? Sekin-sekin, shoshmas. Asta sekinlik bilan. Shoshilmay, siqilmay, tiqilmay, bir o'zingiz bemalol. Norinni qilib taylaysanda. Nor yegisi kelmayaptimi bugunni o'zida? Dasa kechkiga na ujin. Qolamayapsizmi? Yo'q. Shu sekin qilsang deyman-da. Shu. Sen qiynalib qolmagin deyman-da. Shunday, xo'sh, bu degani bolalarga o'zing qarab, o'zingni eplab, 5 malladis. Tarbiyangga sani malladis. Do'stlar, do'stlar emas, azizlarim. Mani juda omadim kelgan. Bir so'ruv deylar prime efirda umr yo'ldoshingiz uy ichida sizga yordam berallami? Podomu yordam berallami deb. Voy, kerakli joyingdan tepishdi-yu. Tepitaylashdi. Yo, men to'g'risini aytdim. Umuman yordam bermaydilar. On daleko od всего этого. Hozi qimillamayman. Shunga А, майла, что поделать, рустылды ячадю, это моя участь, моя ноша. Сев-сев, мене шуннай сев, диман, ман. Барлигимча сев, диапсизм, дадазы. Барлигимча. Майла, худо холызы, майла. Шу диген, зиге, бүгін узым болла ям қарап, узым бір тоғара норынқы бери. Ваджаджай. Катта розем қыламан. Тілізге шахар. Катта розем қыламан, у. Анық, манге 5 күн берділа, анық. Bugun boshlasam, ertaga to'rab tugataman. Balkim. Hammayli ish qilib ko'rganingizdek, uy yordamida yo'la-ula, umuman. Hammayli. Sog' bo'lsangiz bo'ldi. Nimaga xotin? Bulardan shuvaralar tugib taylayman. Shuvara qachon qildi, adasi? 5 yil oldin bo'lgan. Shuvada unda 5 yil oldin, menimcha Shakira ham hali tug'ilmagan edi. Sen o'shalarni esingda tursa bo'ldi-da. Qilganman. Yo, to'g'ri. Shuvara tugishdi, lekin bir tugib tashasalar, bir shuvara qilsam, men ko'p qilib keyin zamarozga qo'yib qo'yaman. Shunaqada agar uydilar bo'lsalar, yordam berib yuborishlari mumkin. No, endi hozir to'g'risini aytsam, ikkita bola bilan kimdir qarab turish kerak, kimdir tugish kerak, shunga o'zim bir amallab tugab tashlayman. Hatto to'g'risini aytsam, shuvarani ko'pdan beri qilmagandim. Xo'sh, shuning uchun uy vazifalar emas, uyda podomu psixologik poddershka qilaman. Xotin men sen bilan. Qatta choy damla deysiz, xotin men sen bilan demaysiz, choy damla deysiz. Ora-orasida anu turish kerak-da, o'zbekchilik. Ish qilib, pomagaytli on vam podomu degan savolga
Azizlarim aytamanki, net, na samom dele ne pomagayt, daje yordam bersalar hamchi, bilasizlarmi, meni kamsitib tashlaydi. Anuni anaqa qilasan, bir marta yordam berganlarni voy xudoyim-ey deganman. O'lsam ham qolsam ham so'ramayman, o'zim tozalayman, o'zim qilaman deganman, chunki yomon kritiklar. Buladan zo'r kritik ham chiqardi, lekin adasi. O'a, yomon qilaman. Xo'sh, mayli, menga esa sabr, ish qilib norinni boshlab qo'ydik, xudo xolasa. Hammasi o'xshasin. Kelinglar noring ishga o'xshasin. Hozir esa ozgina kadrga ko'rsatmoqchiman. Ot go'shtini mana pishiryapman. Endi qanaqa qilishni hamma bilsa kerak. Men o'zim retseptim tez gapirib o'tib ketaman. Ot go'shtini bizda 4 kun oldin tuzlab, ziralab qo'ydim va xolodilnikka qo'yib qo'ydim. Sekin o'zi suvini chiqardi. Suvi chiqqan paytda uni to'kib turdim. Sekin borib 4-chi kunga qorayib sal kichkinalashadi go'sh. Shundan keyin esa mana hozir bulyon qilyapman. Где-то yana 1 soatlardan keyin уже bu tayyor bo'ladi bu go'sh va men norimni har doim shu bulyonga xamirni qilaman. Bulyonidan xamirni qilaman. Endi hamma har xil qiladi, lekin men o'rganib qo'yganman. Uyda ham qizlik uyimizda shunaqa qilardik. Aynan qazini suviga mana shu ot go'shtini bulyonidan xamir qilardik va shunda xamir takoy o'tkirroq, takoy mazaliroq chiqadi. Shaxsan bizga shunaqasi yoqardi va bu yerda ham aynan damda hozirgi damda, ya'ni men shunaqa qilaman. Shuning uchun har doim birinchi o'rinda go'sht shoqi bo'lganimdan keyin uje xamir qorishni boshlayman. Parallelni qilmayman men. Noringa esa xamir tayyorlab qo'ydim. Nima deyshardi? Xamirni qoradim deyishadi. Ish qilib zuv olam. To'g'risini aytsam, juda ham katta chiqdi. Suvni sal ko'proq olaman. Men asosan suv solaman, keyin esa unga unni solaman. Chunki bu yerdagi unla sal boshqacharoq. Suvni ko'tarmaydi deyishadi. Nima deyishadi? Ish qilib qancha un solmang, kam bo'ladi nimagadir zuv olam. Shuning uchun men suvga qiladigan bo'lganman. O'zi oldin har doim unni solardim, keyin suv qilardim. Hozir esa boshqacharoq qiladigan bo'lganman. Zuvalam kattaroq chiqdi va bu toz go'sht sovutib qo'ydim va bundan tashqari yana go'shtim bor. Yana ko'proq go'sht qo'shaman va bu yerda mana bulyonim ot go'shtidan qolgan. Men umr yo'ldoshim norinni suvi bilan ichmaydi. Shunda o'zini yilla men faqat suvi bilan ichishni yaxshi ko'raman. Va bilasizlarmi do'stlar, nima deyman, ot go'shtini tuzlayotganimda juda ham ko'p sovuraman deyishim mumkin. Rostdan ham juda ham haqiqatan ko'p tuzlayapman. Bulyoni suvi juda ham o'tkir chiqibdi. Shuning uchun buni yaxshilab turib qaynatib, bu zuvalaga suvni qilganimda oddiy qaynagan suv bilan aralashtirdim. Chunki bu ham juda ham o'tkir, juda ham salyonli takoy bulyon bo'pti va bu qolgani va buni bemalol shuncha yana qaynagan suv solsam shu normalni bulyon bo'ladi. Shunda ham baribir salyonligi qoladi. Hali bu sho'rvani men o'zim sal o'tkirroq qazi sho'rvasini yaxshi ko'raman, ot go'shtini sho'rvasini. Shuning uchun ha, mana shuncha qoldi. Ish qilib buni hali razbavlayich qilib ichiladim. Va endi butun protsessni ko'rsatib o'tirmayman. Hamma biladi norin qanaqa qilishni. No, aytmoqchimanki, boshlab qo'ydik, xudo xolasa. Endi buni prosta shu yoyib pishirib olsam, qolgan ish faqat to'rash, u bunaqa qiyin emas. Asosiysi shu quritib olib, anaqa qilib olish, pishirib olish va yog'lab olish. Ko'rib turganingizdek, pachti norin tayyor bo'ldi desam bo'ladi. Xamirini tayyorladim va aytdim-u, rosa katta zuvalak qilman deb. Voy voy voy, qaringlar qanaqa ko'p. Shu qancha hamma xamirni to'rashim kerak. O'tdi go'sht, hozir endi sekin kichkinani uxlatib, to'rab tashlaymiz. Hozir bizda kechki soat 7. Xudo xolasa 10-11 ga tugatsam kerak, xudo xolasa tugatsam zo'r bo'ladi. Go'shti to'ra bo'ldim va yog'li joyini olib qo'ydim. To'g'risini aytsam, umr yo'ldoshim ko'rib, "Ey, bu norin faqat qora chiqadi" dedilar deyshanga. Hozir yog'li joyini albatta to'ra yubordim, chunki yo'siz bo'lmaydi, xotin qo'y dedilar dey. Va hozir yog'ni kestirdilar, to'rattirdilar. Umuman to'g'risini aytsam, men yog'i ko'tarolmaydigan odamman. Afsuski, yoshligimdan shunaqaman bo'lib qolganman. Mani oshqozonim ko'tarmaydi. Ну, что поделаешь, друзья? Как-никак сочность нужна, понятно, что бусы у нас сочный бомит норм.
Va nihoyat norin manda tayyor do'stlar, tabriklaylar. Tamam bo'ladi va tushuntirganingizdek shuncha soat ishladim, shuncha soat to'radim. Bir o'zim, hech kimni yordamisiz, o'zim va yoniga albatta sho'rvasini qilganman. Umr yo'ldoshimiz sho'rvasi ichadi va yaxshi ham ichmabdi sho'rvasini. Ichmaydi chunki sho'rvasi juda ham rus tilida aytganda yedirrionni bo'lib chiqibdi, ro'zali ham salyonni takoy o'tkir bo'lib chiqibdi. Bunga yana suv aralashtirganimda ham baribir o'tkir bo'lib qoldi. Ha, ana shunaqa do'stlar. Adasi, nima deysiz? Shirin chiqdim? Bilmadim, menga sol bermadingiz. Osan kela mafuka. Mayli, mayli, mayli. Faqat maqtasangiz mayli. Shuncha mehnat qildim, adasi, shuncha mehnat qildim. Sizga faqat zirasidan sib berdimmi? Tak, bo'ladi. Mana bitta dollarim, ne obrashayte vnimaniye, do'stlar. Bo'ladim. Yo'q. Ana nima edi? Milliy taomlardagi chiqdimi? O'zing jana qolma. Maqtamayman. Ulidan yaxshiroq chiqqan turim. Damakli o'chiq. Endi hozir sekin-sekin mana shunaqa ushlanib, xayolaga turishni o'rganyaptilar hozir. Hozir kravatkalardan o'rganganlar. Kravatkalar nima ushlaydi? И анақаларға, коленаларға, немейді, коленаларға еш қылымда қылып тұру алалыла. Енді есі секен-секен диванны ұшылапам тұрмақшылы, отырышу өзілар орген қалды. Йоткен жойларды секен, на қолларға операция қылып, на қылып отырышу оргендылы. Енді есі секен-секен бұна қасқа орген қалдылы. Шоу акушер-гинекологы меткенлерді, бірінші палсти қылыш керек, яғни судралыш керек емес, деп жарды, ана қып кетті, емейлаш керекла. Секен-секен кейін есі уже секен өзілері отырышқа орғаныш керекла. Шоу өткен паллардан өзілерінің көтарыш орғаныш керекла дегенділі. Шоу болды. Енді есі секен-секен тұзылеке кейін уже қайоландырымда ұшылап, ұжымда өзіні көтарышқа орғаныш дегенділі. Qaz qarab tursam, rostdan shu quluvlari chiqdi. Sekin qarasam, bir xillarda uyg'om turgan bo'lsa, kravatkalarni chetidanda ushlab olib, qilib turib olarlar mana banaqalarga, kalenkalarga, tizzalarga esimga tushdi so'z. Tushsiz. Ishqilib hozir. Hozir men bitta harakat qotdilar. Kameran yoqqanimcha o'sha boshqalarsaga ana qilib qoldilar. Aplikatsiya qilib ketdilar. Sirin. Mama. Nanay, nanay. Nanay, nanay, Sirin. Mama. A qizim. Like. Сирин. Ой-ой-ой, ана. Хоз, кин уже ана қаларға отырған. Мана коленкалар, тізелерге отырып, уже бүтінлі емейлі ана қан. На четвертинка хуже харакат қуаттылы юрушке. Кызым, кызым. Ой, как ике. Ана, ман, именно мамна қасыге, мда қылып өзілері отырып оваттылы. Вот, как раз шу акушер-гинекологам келіп көрпеткенлерді. Ики хафта алыны, шына қылшы уже органыш керейлі. Шында самая правильная развитие болады дегенділі. Құдағы шүкір айнан шына әкет өтті, мәселім. Өтірі бәл дейзімі, қызым. Құрсамын сіз өтірген дейзден, жаным бола. Ой, өзі сізден құрсамын сіз сына қыған дейзге. Құрсам бұл кет дейзімі. Ой, сына қа, сына қа, әшілі бұл сөйін еділі. Нәнәй, нәнәй, нәй, нәнәй, нәнәй, нәй, нәнәй, нәнәй. Өз бейті әжілі естілі туы бақылым, рақыз кетіп шәлі. Қадыр замана бейшілі естілі, рақыз кетіп шүмейді, түшмейді. Әсәлім бар. Қатты қызымыз аны бақшына алып, қазір секейін. Ерім, гәпіріш яқшы көрәлі, шынан деш яқшы көрі. Ой, лави дейілдім. Қана қайтасыз, ой, лави дейсімі? Atet maladet ketot. Atet maladet topa oylavi gulat qilamiz deysizmi nima deysiz? Oylavi gulat qilishga chiqdi. Deb hazillashadilar har doim shunaqa. Umuman bilasizlarmi do'stlar? Qizim уже 5 yoshlar. Shu paytgacha zefir yemagan ekanlar. Mandan so'rab qoldilar: "Mama, zefir shto eto?" deb. Ya'ni probovala dedilar. Shundan keyin adajonlarga aytdilar: "Ke adajon, ya'ni probovala zefir, davay kupim" dedilar. Shuning uchun Папа обещал, так значит, сделает. Хозрушенге бахчада олып, бұны хамамыз ойлови айланып, бірінші орында айланышке, ну и по дороге кіріп магазиндан зефир таллилді. Умуман бұтты зефир сал башқа чара.
Biz endi zefir deymiz, o'zi marshmallow, hamma bilsa kerak. Kakaoga solib yeydigan takoy yumshoq zefirchiklar bo'ladi-yu. Bizda endi zefir deganda boshqacharoq ko'rinadi takoyimda. Bizaga o'xshagan, no yumshoq bo'ladi ustida. Qandur shokoladniy zalivka или там с клубникой что-то такое бо'ladi. У них зефиры чуть-чуть по-другому выглядят. Поэтому будем покупать немецкие зефиры, а не наши российские, хотя российские магазины много бор. Но она, по-моему, какой-то мультик посмотрела. Рождественский, где в какао кладут вот эти зефирки. А дальше мы сами что-нибудь накинем сюда. А, в фиксиках было? А, ну вот, фиксики. Я прыгаю на кино, зефир хакады, шунчун. Да. Удивительно. Шунча пайт там, бери зефири, мы ели, как койл колдом. Хотя, торс нет сам, койл колдж керемас, мда олып караса, уму мам за зефир омим зуюге. Смотрите, какой ландшафт красивый у дома. Я прям, когда все это смотрю, думаю, о, как красиво. Я жду, ундан да чура, либо хама нарса. Шинчу ишкалап, оза ишкачом маршмеллоу, шу зефиру омасти, кемден кем харит каларди. И тем более, ширин лилану, буйлаге бережке, куп бермиман, харакет каламан, кемра бережке, шинчу. Да, сейчас будем покупать зефир. Xo'sh. Bu aynan olovda pishiradigani va bu esa aynan kakaoga soladigani. Endi biz barbekyu qilmaymiz-a? Bu sovuqda yoki barbekyu qilamiz avadasi? Qare. Na, qizim. Echi. Ha? Davai. Davai echi. Ish qilib, ani ota bola tanlashyapti. Что брать, что не брать? Эй, kim yesida bo? А, монетки шоколадки? Mm. Или это ириски? Шоколадка. Это шоколадка. А, вообще, она по маршмеллоу. В нечего любить что? 97 цент. 97 цент. Хочешь, маршмеллоу с зефирками, с шупачкасы. 97 цент бобты. Бу тахминан. Нечего бывает, то 10 000 бывает. Ты мадасы? А, ведь ты еще кичина пачкасы 10 000 бывает. Сумда. So'raganlar uchun bizani mashinalar bormi? Ha, bor. Ko'rib turganingiz. Men nomerni qo'lim bilan yopib qo'ydim. Spark, bu yerda Spark deyshadi, Chevrolet. Mana do'stlar bor, lekin kam. Unaqa ko'p emas Toshkentdagi. Ну, бу yerda bu mashinani ham yoqtirib haydaydiganlar ham bor. Shuning uchun uchrab turadi bizani Chevrolet'lar. Bularni sabrlari bu yil yetmadi. Shuning uchun birinchi 8 kunmi, 9 kunni ochdik. Ha, 9 kunni ochdik. Va oxiri aytdilarki, iltimos, hammasini bittada ochsam maylimi dedilar. Bu advent kalendar. Har yili bularga advent kalendar olib beramiz. Ha, qiziqarli bo'ladi endi bolaga. Va bu yili Playmobildan qolgandilar advent kalendari, shuning uchun bu yil Playmobildan olib bergan edik. Va advent kalendarda 24 kun bo'ladi. Va har xil o'yinchoqlar ichidan chiqadi. Bir yili Elzaligini olib berganmiz. Elzaligi taliqli har xil o'yinchoq, rezinka, qo'g'irchoq, tam har xil narsalar chiqdi. Ish qilib bu yil esa mana bunaqasini xoladilar. Shuning uchun hozir hammasini ochib, hammasini bugun ochsam maylimi deb oxiri ruxsat so'radilar adalaridan. Adalar aytdilarki, sizni narsangiz nima qilsangiz qo'ring dedilar. Shuning uchun hozir mana ochamiz. Keyin butunlay buni yig'amiz. Chunki yiqqanda mana butunlay mana bunaqa oila bo'lib chiqish kerak. Mana bu qizni уже olgan edik. Birinchi kunni o'zida chiqdilar. Bu qiz archasi chiqqan edi. Keyin esa tam mana mana bu yerda ko'rsataman, butunlay bunaqa sahna bo'lib chiqadi. Sahna emas, endi как бы bu oila, bitta oila уже stolika chiqqan, stoliklar chiqqan archasi. Bu bitta gostina zalda xuddi bir oila yangi yil kutayotgandek bo'lib chiqadi, lekin hammasi Playmobilniki. Mani qizim Lego Playmobilga juda qiziqarlar, shuning uchun bu yil aynan buni olib bergan edik. Va если что, mana bu qo'g'irchoq uylariga ham bu kiyinchoqlarni hammasini qo'ysalar bo'ladi. Albatta o'zlarining xohishlariga qarab qaysini xohlasa, lekin ochib anaqa o'ynaveradilar. Xo'sh, na qakom ostanavilis, qizim? 15, 16, да, 17, да? Где 17? Вот он 17.
advent kalendarları bu yılki boş ettik. Mana bu yok ekan rasmi ish qilib. Ha. Advent kalendar tugadi. Bu albatta faqat ularga qiziqish uchun olib beramiz. Biz Rojdestvoni nishonlamaymiz. Agar kimda savol tug'ilayotgan bo'lsa, advent kalendar это предрождественский календарь deb tarjima qilinadi. Nemis tilidan rus tiliga, o'zbek tiliga tarjimasi uni yo'q menimcha. Mama. Xo'sh. Endi esa qizim ochish qoldi va oxirida esa mana buni kichkina oila sahnasini terdik. Mana tushunadisa bo'ladi. Маленькая сцена семьи, да? Ko'rib turganingizda это их гостиная va uyda o'g'li, qizi, onasi, adasi, archa, sovg'alar turibdi stolda. Типа утка стоит. И какая-то декорация, o'yini, dekoratsiyalari turibdi. Mushugi ham bor ekan, papugayi ham bor ekan, ish qilib mana shunaqa bir kichkina sahna paydo bo'ldi va buni hozir biz mana bu yerda anaqasiga qo'ydik, tumbochkasiga, chunki agar stolkiga qo'ysak, afsuski kichkina keladilar, yoki polga qo'ysak kichkina kelib buni o'ynab tashlaydilar va eng pastni esa ozga qarashlar, shuning uchun buni hozircha tepaga qo'yib qo'ydik. Okay, albatta bu yerda ham qanday razbor qilamiz. Mana bu o'yinchoqlarni ham hammasini nimadir qilish kerak, chunki hammasi buni chang yig'adi, boshqa hech narsa qilmaydi. Ular уже o'ynamaydi ko'pdan beri bularni, shuning uchun bularni ham bir nimadir qilishim kerak. Ну, bular aytadiki, qoldiring, onam menga kerak o'ynayman deb turadilar. Ah, xo'shingizni deydi. Hop. Kechkiga yaqin, uzr do'stlar. Azizlar, do'stlar emas, azizlar. Ishqilib, kechkiga yaqin biz birdaniga nimadir yegimiz kelib qoldi va adamimiz bizga marojnoy ko'tarib keldilar. Mana va do'stlar, aniq qaramaganlar, o'qimaganlar, ular просто ванильный мороженое deb o'ylaganlar, imonda qan ko'tarib kelganlar. Ko'rasizlarmi, take it away deb yozib qo'ygan. O'zlariga esa ular shokoladni yaxshi ko'radilar. Har doim faqat shokoladni мороженое olarlar. Masalan, demoqchi bo'lman, обычное shokoladное brownie мороженое olganlar. И знаете что? Я взяла, попробовала. И мазасы это просто что-то. Endi veganlarning produkti, вообще vegan kimligini, nimaligini tushunayotgandirsizlar. Agar bilmasangiz, rus tilida kalta aytaman, это люди, которые отказались от продуктов животного происхождения. Будто я веги деганда, веган деганда, на растительном молоке во всём этом делается мороженое и адазы, узиз мороженый из яхшей пастызмы. Do'stlar, sizlargacha tarkibini ko'rsataman-da hozir. Tarkibi ikkalovida farqlanadi. Veganskida hozir yaqinroq kelaman ko'rishingiz uchun. Veganda mana qani tsu tatin deb yozib qo'ygan. Nadeyev ko'ryapsizlar. Sal uzoqlashtirganda mana tsu tatin ish qilib sutatinda ichida yozilganki, suv, shakar, flanslixifet, ya'ni растительные жиры deb qo'ygan. Какао, пальмовый жир и шия, на самом деле на русском, и глюкоз сироп, глюкозовый сироп, ну и там все добавки: валнус, штукхен, ya'ni уже грецкий орех, что там, бананы пюре, банановое пюре и так далее. Болды. Шунага нәрсәләр кушкан. И, короче, вегетарианцы, не вегетарианцы, а именно веганы. Это башка нәрсә. Вот это вот кушают. Все, что на растительном. И... Сезон мороженый зам. Оптыр зам болады ма? Просто уланы мороженые да? Бяк келе, оп келе, инкадр. Бызмен, видео музым бот кетады, ютубке.
bizni mazza qilib yeyotganingizda ishqilib buni tarkibida birinchi o'rinda do'stlar turibdi. Zani 30%, ya'ni slivka 30%. Xafa bo'ldilar. Hammamiz bilamiz, что мороженое сливкадан qilinadi. Ishqilib agar meni kuzatuvchilarim orasida veganlar bo'lsa, do'stlar, qanaqa qilib bunaqa мороженое yeyishlar? Я вообще не понимаю. Но, bilasizlarmi? Раз муж принёс, будем кушать, пробовать, не пропадать же мороженому. Но тут реально, bilasizlarmi, mazasichi? Как будто бы один сахар, вот торыса. Faqat shakar. И маш суу билан шакар аралаштырсаңыз, такой анака болады, сироп болады. Вот такой вот запах дымам мы? Запах дымам? Маза. Мазаса. Мазаса шунака, достлар. Не. Я все-таки за то, чтобы употреблять нормальные продукты животного происхождения. Бізді ғаз кечке соғат 8:30 ва бу ханым ухлаш ниятлар умума йоқ. 5-ті ухлашке йоталлы асосан. 5:30 кечан ухлавалалы. Кейін шундан кейін жудаям актив боп қалалы. Шунан қылып 9-9:30 кечанам отырурлы бу қыз. Shuncha oz kutib o'tiribman. Qachon charchirkanlar, qachon uyqular kelarkan. Asosan kechasi shunaqa paytda просто polga qo'yib qo'yaman. Men bu holatga hayron bo'lmanglar, chunki kichkina bola bilan uyni tozalikda ushlash juda ham qiyin. Endi xudo xolisi katta bo'lib qolsa, lekin uni sal paylatib ko'rgatib olamiz. Ну kichkina bola bilan это просто не это невозможно, do'stlar. Ну yo'lkamiz esa archamiz mana bunaqa ko'rinadi hozir. Shularni o'chirib, ashularni qo'yib qo'yib, YouTube'dan eshitib o'tiramiz, ish qilib. Kechalar bizda shunaqa o'tadi. Albatta, hozir uje havo suv tushib qolgan ko'chada, поэтому lishni raz tushuntirganingizda ko'chaga chiqib bo'lmaydi bolalar bilan. Shunaqa qilib kutib o'tiramiz. Qachon charchirkanlar deb, chunki to'g'risini aytsam, men uje 8 dan keyin bo'ldi va umuman yiqilib tushaman, uje oyog'i turmaydigan charchab qolaman. Eng qiziqarligi bilasizlarmi? Bilmiyman, menimcha все-таки старость дает о себе знать deyishadi rus tilida, ya'ni yosh o'tgan sari baribir odam уже qandaydir tez charchab qoladigan bo'lar ekan. Bilmadim, balkim meni anaqam noto'g'ridir bunaqa gapirayotganim, lekin men o'zimda shuni ahamiyat beryapman. Iltimos, sizlar ham kommentariyda yozinglar, sizlarda ham shunaqa ahvol bormi, shunaqa holat bo'ladimi? Bo'yaptimi? Ya'ni уже 30 bo'ldingiz i уже sekin-sekin odam qandaydir tez charchaydigan bo'lib qolar ekan. Doktor vaqt ham yetmaydigan bo'lib qolar ekan. Bilmayman, yoki ikkita bola bo'lganiga shunaqami, hech tushuna olmayapman men. Nimagadir juda ham slabo bo'lib qolganman. Oldin soat 9:10 da chuchvaralar ham qilib tashirdim, farqi yo'q. Hozir уже sal holat o'zgarib qolgan. Не знаю почему. Ну ладно, может, более котта бўлганлардан кейин сал бошқача бўлиб қолади, мо ҳозир бунақа режим йўқ билади, тўғрисини айтсам. Ухлашлари ҳам навёли, набёли. Бир яхши ухлайлар, кейин бир ёмон ухлайлар. Бир хилларида 1 соат, 2 соатлар ухлашлари мумкин, бир кунлари эса умуман ухлашлари ёмон иш қилиб одам 2та бола билан уже бошқача бўлар экан. 3та, 4та фарзандли оналарга мен умуман nima deyishni bilmayman, faqat aytaman, sizlarga medal berish kerak. Sizlar молодцы, chunki 3-4 bola bilan nimadir qilish вообще qiyindir. Chunki men 2 ta bilan o'sha jinnim chiqib ketyapti, to'g'risini aytsam. Yaxshi ham bog'chalar bor va hozirgi kunda umuman internet bor. Multik qo'yib bersangiz, hatto 5 minutki bo'lsa ham bola chalg'iydi, qariydi, siz 5 minut bo'lsa ham dam olishingiz mumkin. Ish qilib oldingi paytlar bilmayman bizani onalarimiz, buvilarimiz qanaqa qilishgan, но shunchalik shunaqa dunyoda hozir yashab, rivojlangan dunyoda baribir odam как-то charchab qolyapti. Balkim shu mana shu internet, большой поток информации odamni charchatib qo'yyaptimi, bilmayman. Ish qilib ozgina misli sulh ketdi. Menda agar fikrlaringiz bilan qo'shmoqchi, qo'shadigan gapingiz bo'lsa, albatta kommentariyda yozinglar, xursand bo'laman eshitishga, ozgina suhbatlashishga. Ha, ish qilib. Shirin, kuzim, charchadingizmi? Charchadingizmi siz? O'qiysizmi? Yo'q, uxlamayman.